Assalomu alaykum. Men doktor Boboy. Bugun sizlar bilan burundan qon kelishi, ya'ni burun qonashlari, tez-tez takrorlanib turuvchi burun qonashlari, uning asosiy sabablari va qanday qilib davolash kerak, shu haqida gaplashib o'tamiz. Burun qonashlari fan tilida epistaxis deb aytiladi. Buning bir qator sabablari bor. Demak, sabablarni 3 ga bo'lamiz. Ya'ni burun ichi faktorlari, tashqi muhit faktorlari hamda birorta sistemali kasalliklar hisobiga burun qonashlari. Demak, burun ichi faktorlarga, burunga bo'ladigan travmalar ta'sir ostida burun qonashi mumkin. Burun shilliq qavatining qurishi hisobiga burun qonashi mumkin. Lor kasalliklari, ya'ni masalan gaymaritlar hisobiga, fronititlar hisobiga yoki o'tkir respirator infeksiyalar hisobiga burun qonashlari mumkin yoki burun ichidagi poliplar, ya'ni o'smalar hisobiga burundan qon ketishi mumkin. Endi tashqi muhit faktorlar, ya'ni atmosfera bosimining keskin o'zgarishi hisobiga burundan qon ketishlar. Ya'ni tog'ga chiqqanda burundan qon ketish, suv ostiga tushgan paytda burundan qon ketish yoki issiq urishi hisobiga burundan qon ketishlarga bo'linadi. Sistemali kasalliklar hisobiga aytadigan bo'lsak, qon kasalliklari hisobiga, masalan, leykozlar, trombostepeniya yoki gemofiliya kabi bir qator qon kasalliklari hisobiga burun qon ketishlari mumkin. Yoki bo'lmasam qon bosimining keskin o'zgarishi, birdaniga ko'tarilib ketishi, gipertonik krizlar hisobiga burundan qon ketishi mumkin. Yoki qon suyultiruvchi aspirin, geparin, varfaringa o'xshagan dorilarni ko'p iste'mol qilish hisobiga burundan qon ketishi mumkin. Yoki bo'lmasam jigar kasalliklari hisobiga, qon irituvchi faktorlarning kamligi, yetishmasligi hisobiga burundan qon ketishi mumkin. Demak, bularni aniqlash uchun kerakli tekshiruvlar amalga o'tkaziladi. Masalan, burun ichidagi poliplar yoki burun ichidagi gaymarit boshqalarni aniqlash uchun MRT, MCT apparatlari o'tishimiz kerak bo'ladi. Yoki masalan qon kasalliklarini aniqlash uchun koagulogram amaliyoti yoki qon leyka formulasini tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasam qon bosimini o'zgarishida qon bosimini o'lchash orqali aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Endi bugun sizlar bilan har bitta yuqorida sanab o'tgan faktorlarni sanab o'tmaymiz, sababini va qanday davolashni. Bugun sizlar bilan sababsiz tez-tez bo'ladigan burun qonashlari haqida gaplashib o'tamiz. Ba'zi bemorlarda, demak, tez-tez qaytalanib turuvchi burun qonashlari takrorlanib turadi. Bu lor vrachga murojaat qilishadi. Bularda burun shilliq qavati qurigan yoki bo'lmasam qon tomirlari noziklashgan bir qator diagnozlar qo'yishadi, davo kursini amalga oshirishadi, lekin baribir burun qonash davom etaveradi. Xo'sh, buning asosiy sababi nimada? Buni sababini bilish uchun eng avvalo burundagi qon tomirlarining anatomiyasi bilan tanishib o'tishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni burun ichida qon ketadigan tomir bu venus chiganlari bo'ladi. Ya'ni burun ichida juda katta venus to'rlari bo'ladi, vena qon tomir to'rlari bo'ladi. Aynan shu vena qon tomirlaridan ko'pincha shu vena qon tomirlari yorilib, burundan qon ketish holatlari kuzatiladi. Burun vena qon tomirlari yuz sohasidagi chayna mushaklari orqali o'tib kelib, bo'yni qayraganda to'sh o'mron so'risma mushagimiz bor. Aynan shu mushak ostida joylashgan bo'yinturuq venasiga kelib quyiladi. Qachonki aynan shu mushagimiz, to'sh o'mron so'risma mushagimizda og'riqli nuqtalar kelib chiqadigan bo'lsa, ushlaganimizda og'riqli bo'ladigan bo'lsa, aynan shu mushagimiz burundan keladigan boya venus chiganlarimizni, qon tomirlarini ma'lum darajada qisib qoladi. Natijada burundagi venus chiganlarda qon dimlanib qolib, salgina tashqi ta'sirlarni aytamiz. Masalan, burunni qattiq qoqish hisobiga yoki oddiy bitta yo'talish hisobiga ham burundan tez-tez qaytalanib turuvchi burun qon ketishlari mumkin. Xo'sh, aynan mana shu mushakning og'riqli bo'lishiga nima asosiy sabab? Endi to'sh o'mron so'risma mushagimiz bizning pastki jag'imiz harakati ta'siri ostida og'riq nuqta paydo bo'ladi. Ya'ni qachonki pastki jag' ma'lum bir tomonga qarab suriladigan bo'lsa, bunda qarama-qarshi tomondagi to'sh o'mron so'risma mushagida og'riq nuqta paydo bo'ladi. Xo'sh, pastki jag'ning silishiga sabab nimada? Demak, hadeb bir tomonlama chaynalash, bir tomonlama ovqat yeyavergandan keyin chayna mushaklari bir tomonlama tonusga kiradi. Natijada pastki jag' bir tomonlama tortiladi. Buning natijasida qarama-qarshi tomondagi to'sh o'mron so'risma mushagimizda og'riq nuqta paydo bo'ladi va burundan keluvchi qon tomirlari yo'li to'silib, burun qonashlari kuzatilishi mumkin. Xo'sh, buni qanday davolaymiz? Buni davolash uchun aynan bu mushakni massaj qilgan bilan ushbu mushakdagi og'riq nuqtalar ketmaydi. Buning uchun biz aynan tonusga kirgan chayna mushaklarni tonusini yo'qotishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun ikki tomonlama chayna mushaklarni bo'shashtirishimiz kerak bo'ladi. Chayna mushaklarni bo'shashtirish uchun og'iz bo'shlig'iga ko'rsatkich barmog'imizni tishlar tashqi yuzasi bo'ylab kirgizib boradigan bo'lsa, tishlar to'ygan nuqtada chayna mushaklar joylashgan. Shu nuqtaga barmog'imizni kirgizamiz va jag'ni qattiq qisib ushlab turamiz. Yuqoridan pastga qarab bo'shashtirib kelamiz. Tishlarni tashqi yuzasi bo'ylab kirgizyapmiz. Jag'ni qattiq qisib ushlab turamiz. Og'riqli bo'ladi, og'riq kamayguncha. Keyin pastki qismga qo'yamiz.
Ya'ni shu biz chaynov mushagini bo'shashtirishimiz kerak bo'ladi. Chaynov mushaklarni bo'shashtirgandan keyin, demak, pastki jag'imizni 4 tomonlama harakatlantirib, kuchini oshirishimiz kerak bo'ladi. Bunda qo'l bilan qarshilik qilamiz. Masalan, o'ng tomonga, chap tomonga, pastga va oldinga. Demak, ushbu mashq bajaradigan bo'lsak, chaynov mushaklarni bo'shashtiradigan bo'lsak, ushbu mushakdagi to'shimroq so'rsma mushakdagi oraliqlar yo'qoladi. Natijada burundan, venos chegaralaridan qon ketishi osonlashadi va tez-tez qaytalanib turuvchi burun qonashlari yo'qoladi. Demak, bemorga tavsiya qilamiz, agar jag' tishlarda muammo bo'ladigan bo'lsa, jag' tishlarni tezroq qo'yib, ikki tomonlama chaynashni tashkillashtirish kerak. Chunki agar yana qaytadan bir tomonlama chaynayvergandan keyin yana bu holat qaytalanadi. Yoki har kuni yuqorida aytayotgan mashqni bajarishimiz kerak bo'ladi, yoki bo'lmasa ikki tomonlama chaynalish kerak bo'ladi burundan qon ketishlarini yo'qotish uchun. Video ma'qul bo'lgan bo'lsa kanalga obuna bo'linglar.